Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Mozika sayohat ko'rsatuvimizning navbatdagi soni yana efirda. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimizning o'tgan galgi sonida biz Muhammad Hakim Termiziy yodgorlik majmuasi va uning merosi haqida suhbatlashgan edik. Ko'rsatuvimizning bu galgi sonida Sherobod tumanida joylashgan Imom Termiziy yodgorlik majmuasi haqida suhbatlashamiz. Buning uchun biz hozir tarix fanlari doktori, dotsent Jaloliddin aka Mirzayevni taklif etganmiz. Avvalambor xush kelibsiz. Shu vaqt bo'ling. Keling Jalol aka, bizga hozir Imom Termiziy yodgorlik majmuasi, Imom Termiziyning meroslari haqida suhbatlashsak, merosidan oldin yodgorlik majmuasi haqida bir to'xtalib o'tsangiz. Albatta, O'zbekistonimiz juda ko'p muqaddas joylarga boy. Mana shunday muqaddas joylardan biri Imom Termiziy maqbarasi. Bu nafaqat O'zbekistonda, nafaqat Markaziy Osiyoda, balki butun dunyoda ma'lum va mashhur ziyoratgohdir. Mana shu nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, Imom Termiziy vafot etganlaridan, ya'ni milodiy 10-asrda endigina musulmon dunyosida maqbaralar qurish urf bo'la boshlagan edi. Va shuni aytib o'tishimiz kerakki, Imom Termiziyning obro'yi, uning demak zakovati, islom dunyosidagi o'rnini hisobga oladigan bo'lsak, albatta o'sha birinchi maqbaralar qatorida Imom Termiziy maqbarasini aytib o'tishimiz kerak. Afsuski, o'rta asrlar yozma manbalarida bizgacha shu maqbara to'g'risida, uning qurilish tarixi bo'yicha biron bir ma'lumot yetib kelmagan. Qachon buning demak asos solingan maqbara, qachon qurilgan va qaysi paytda boshqa jihatdan ta'mirlanganligi to'g'risida bizda yozma manbalarda biron bir aniq demak ko'rsatma yo'q. Lekin mana o'sha davrni tarixiy voqealarini hisobga olib qaraydigan bo'lsak, albatta maqbaraning qandaydir bir ko'rinishi 10-asrda yo'q bo'lgan. Keyin u qayta-qayta bir necha marta qayta qurilgan, qurilishdan tashqari juda katta ta'mirlov ishlari olib borilgan va bular to'g'risida ma'lum bir ma'lumotlar bor. Shunday bo'lishiga qaramasdan maqbaraning qurilishi, arxitekturasi, uni ishlatilgan o'sha uslublar nuqtai nazardan kelib chiqadigan bo'lsak, saqlanib qolgan maqbarani 11-asr bilan belgilash ko'pchilik olimlar tomonidan tan olingan. Mana shu nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, bu maqbaraning o'rganilishi faqatgina keyingi davrlarda avj oldi. Albatta, olimlar maqbarani o'rganib, uni demak o'lchamlarini olishgan. Lekin ular faqatgina arxitektura nuqtai nazaridan uni demak juda qadimiy yodgorlik ekanligini hisobga olib demak o'rganishgan. Va lekin boshqa olimlar, misol uchun manbashunos olimlar yoki arxeologlar bu maqbarani demak ustida tadqiqot olib borishmagan. Va shuning uchun ham biz faqatgina uzoq yuluq demak ma'lumotlardan bir tasavvur qilishimiz mumkinki, Imom Termiziy maqbarasi eng qadimgi paytlardan katta ziyoratgoh bo'lgan va bu ziyoratgoh demak xalqimiz tomonidan asrlar davomida e'zozlanib kelingan. Yozma manbalarda saqlanib qolganiga qaraganda mana shu Ulug'bek davrida, ya'ni Temuriylar davrida maqbara qayta qurilgan. Va qizig'i shundaki, uning qayta qurilishini manbalarda Ulug'bekning o'g'li Abdullatif nomi bilan bog'lanadi. Bu yozma manba Sherobod begi bo'lgan 20-asrda Sherobod begi bo'lgan Mirzo Salimbek tomonidan qayd qilib o'tilgan. Mana shu nuqtai nazardan aytishimiz mumkinki, yillar davomida, endi Temuriylar davrida, undan keyingi davrda maqbara qayta-qayta ta'mirlangan. Eng katta ta'mir ishlarini 1905-9 yillarda Sherobod begi bo'lgan Mirzo Salimbek amalga oshirgan. Mana shu yerda o'sha zamonaviy g'ishtlarni pishirib, g'ish kichkinagina, mo'jazgina g'ish pishiradigan demak korxona qilib, keyin demak ayvon bo'lgan, avval o'sha ayvonni ayvonga demak uzoqdan yog'ochlar olib kelib, boshqa qilib, endi juda katta ishlarni amalga oshirgan va undan keyingi davrda mana shu Mirzo Salimbek tomonidan amalga oshirilgan ta'mirlash 20-asrning boshida yagona ta'mirlash bo'lib kelgan. Lekin bu yodgorlik demak dunyoning turli tomonlaridan juda ko'p ziyoratchilar kelishi munosabati bilan albatta doimiy ravishda
qarovda bo'lib kelgan. Bu maqbaraning qurilishi haqida yozma manbalar juda kam uchraydi deyapsiz. Xo'p, shu bilan birgalikda bu yerda bir qandaydir arxeologik tadqiqotlar ham olib borilganmi, moddiy manbalar ham topilganmi? Shular haqida ham bir ma'lumot berib o'ting. Afsuski, o'sha rejalashtirilgan to'liq demak arxeologik tadqiqotlar olib bo'lmagan. Albatta, arxeologlar kelib kuzatuv ishlarini amalga oshirilgan, jumladan 2-chi jahon urushidan keyin Voronina Moskvalik olima kelib buni demak o'lchamlarini olib ketgan, demak boshqa turli xil olimlar birinchi navbatda o'sha O'zbekistonda san'atshunoslik demak institutining xodimlari kelib bir necha marta o'lchamlarini olib ketgan. Lekin boshqa demak yodgorliklarda amalga oshirilgan to'laqonlik arxeologik tadqiqotlar amalga oshirilmagan. Va shu nuqtai nazardan aytish mumkinki, bu atrofda topilgan ayrim narsalar ham ta'mirlash ishlarini qilayotganda yoki bo'lmasa atrofdagi qandaydir bir obodonchilik ishlarini qilayotganda topilgan narsalar hisoblanadi. Lekin yana qayta aytaman, rejalashtirilgan arxeologik tadqiqotlar bu yerda olib borilmagan. Shu nuqtai nazardan agar bu narsani manbashunoslik nuqtai nazardan ham olib qaraydigan bo'lsak, hozirgacha biron bir aylik o'rta asrlarga doir maqbara eslab o'tilganligi to'g'risida ma'lumotlar yo'q. Endi 19-chi asrning oxirlarida ikkita fransuz sayohatchisi kelib Termizda kelgan hamda Sherobodga kelgan va o'shalarning asarlarida qo'ldan chizilgan rasmi bor. Lekin u Imom Termiziy maqbarasiga o'xshamaydi, lekin aytib qo'yilganki, bu butun musulmonlarning muqaddas ziyoratgohi deyilgan. Va shundan bilishimiz mumkinki, Sherobotdagi musulmonlarning eng katta ziyoratgohi albatta Imom Termiziy bo'lsa, tadqiqotchilari ham, sayyohlari ham to'g'rirog'i kelib, demak, mana shu narsalarni, shu ya'ni Imom Termiziyni ko'rib ketgan va o'sha paytda, ya'ni 19-chi asrning 2-chi yarmida katta ziyoratgoh bo'lganligini bizga demak ko'rsatib o'tgan. Endi 19-chi asrning 2-chi yarmida bu hududga kelayotgan juda ko'p rus sayohatchilari ham o'zlarining asarlarida aytib o'tishgan Sherobotdagi Imom Termiziy maqbarasi to'g'risida. Ular endi ko'p e'tibor berishmagan, balki mana shu yerda bir yodgorlik saqlanib qolganligi to'g'risida. Demak, uning juda nochor ahvolga tushib borayotganligi to'g'risida demak aytib o'tishgan. Lekin ular faqatgina aytib o'tib, uni hattoki shu Imom Termiziyga taalluqli ekanligini ham bilishmagan. Faqatgina maqbaraning borligi to'g'risida ma'lumot berib ketiladi. Bizlar hattoki eslaymiz, 80-chi yillarda bu yerda chakalakzor bo'lib borib o'tadigan yo'l ham yo'q edi. Juda qarovsiz edi va bu joyni demak eslab dastlabki obodonchilik ishlarini qilishga harakat qilgan odam O'rta Osiyo muftisi Shamsiddinxon Boboxonov bo'ladilar. U kishi 1983 yil 3 yanvar kuni kelib maqbarani fotosuratchi bilan suratga olib ketadilar. Maqsad nima bo'lgan? Shamsiddin Boboxonov maqbarani shu UNESCO ro'yxatiga kiritishdi, payiga tushib qolganlar sovet davrida. Chunki maqbarani saqlab qolish, uni bir ta'mirlashdi, o'sha paytdagi yagona imkoniyati uni xalqaro miqyosga chiqarish, xalqaro miqyosdagi, xalqaro ahamiyatdagi yodgorlik ekanligini ko'rsatish edi. Shuning uchun ham u kishi shu harakatlarni boshlab yuborganlar, lekin faqatgina 1990 yilga kelganda, ya'ni butun islom dunyosida Imom Termiziyning 1200 yillik yubileyi masalasi ko'tarilgandan keyingina bu yerda dastlabki yo'l qurilib, shu yerdagi changalzorliklar tozalanib, dastlabki ta'mirlov ishlari amalga oshirilgan. Demak, shu 1990 yildan Imom Termiziyning 1200 yillik yubileyi bo'lishi munosabati bilan katta xalqaro konferensiya amalga oshirildi va o'sha yili maqbara masalasi ko'tarilib, bir qator ishlar amalga oshirildi va Toshkentda o'tkazilgan Imom Termiziy tavalludiga bag'ishlangan konferensiya a'zolari ham o'sha konferensiyaga kelgan turli islom davlatlaridan kelgan delegatsiyalar birinchi marta ancha davr ichida birinchi marta kelib Imom Termiziy maqbarasini ziyorat qilib ketganlar. Aytish mumkinki, asta-sekinlik bilan davlat miqyosida ishlar amalga oshirildi. Mana shu Termiz shahrining yubileyi munosabati bilan juda ko'p joylar ta'mirlandi, jumladan
İmam Termiziy maqbarası ham o'sha yillarda katta rekonstruksiya ishlari amalga oshirildi. O'zbekistonning turli joylaridan ustalar kelib, uni demak yangi bir ko'rk berdi. Demak katta obodonchilik ishlari amalga oshirildi, yangi yo'llar qurildi, elektr tortib olib kelindi va hokazo va bu ishlar demak tizimli ravishda asta-sekinlik bilan amalga oshirildi. Lekin aytib o'tishimiz kerakki, bu maqbaraning umuman yangi darajaga ko'tarilishi O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Mirziyoyev rahbarligida juda katta ishlar amalga oshirila boshladi. Jumladan endi vazifa qo'yildiki, demak Imom Termiziy maqbarasini O'zbekistondagi eng yetakchi ziyoratgohlardan biriga aylantirish deb. Shuning uchun ham 15-chi yilda boshlangan ishlar 16-17-chi yilda demak amalga oshirilib tugatildi va natijada mana hozir ko'rib turgan ziyoratgohimiz vujudga keldi. Bu ziyoratgoh to'g'risi aytish kerak O'zbekistondagi islomiy ziyoratgohlarning eng yetakchilaridan, eng muhimlaridan hisoblanadi. Va hozirgi paytda juda keng qamrovli ishlar amalga oshirilyaptiki, butun islom dunyosidagi mamlakatlarni mana shu yerga jalb qilish uchun. Chunki Imom Termiziy nomi butun islom dunyosiga tarqalgan. Hattoki eng mana shu Tinch okeanidan tortib bu yoqda Avstraliyagacha bo'lgan hududlarda biz ko'rishimiz mumkin. Men o'zim shaxsan guvoh bo'lganman. Juda ko'p joylarda Imom Termiziy nomidagi masjidlar bor. Masalan, Malayziyadagi Imom Termiziy masjidi o'zining ko'rkamligi, o'zining bahobati bilan ajralib turadi. Mana shunday nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, demak, musulmon mamlakatlarida Imom Termiziyga hurmat juda katta. Butun islom dunyosidan keladigan o'sha ziyoratchilarning sonini, bu ziyoratgohning mavqeini olib qaraydigan bo'lsak, yuqorida aytganimdek, bu ziyoratgoh albatta O'zbekistonning emas, islom dunyosining bir demak muqaddas ziyoratgohlaridan biriga aylanadi. Mazkur yodgorlik majmuasini markazida anchadan beri uzoq yillardan beri o'sha o'sib kelayotgan tut daraxti bor. Bu tut daraxti nechinchi asrlardan buyon o'sha hozirgacha o'sib kelyapti. Endi yuqorida aytganimdek, demak biz har doim aytgan gapimizni demak bir manbalarga asoslanishga harakat qilamiz. Bu tut daraxt qachon ekilgan, kim tomonidan yetilgandi, biz isbotini aytolmaymiz. Lekin o'zidan demak ko'rinib turibdiki, bu tut daraxti juda qadimiy daraxt. Buni asrlar, yillar emas, balki asrlar davomida demak shu saqlanib qolingan bu yodgorlik deb qabul qilishimiz mumkin. Chunki bu tut daraxti butun shu majmuaning tarixiga shohid bo'lgan tarixiy bir yodgorlik bo'yapti. Tutning o'zi ham bir yodgorlikki, mana shu demak daraxt mana shu butun tariximizni bu yerda bo'lgan voqealarni ko'rib o'tgan. Tarix davomida qanchalik demak katta-katta o'zidan mana shunday vayronakichiliklarni boshidan kechirgan bo'lsa-da, lekin mana shu muqaddas ziyoratgohimiz Imom Termiziy maqbarasi saqlanib qolganligi bu juda ham katta yutug'imiz. Bu ziyoratgoh nafaqat o'zimizga, balki islom dunyosiga ma'lum va mashhur va islom dunyosining muqaddas joylaridan biri hisoblanadi. Imom Termiziyni, hadisshunos olimni butun dunyo taniydi. Albatta. Faqat O'zbekiston, balki butun dunyo taniydi. Olim aslida nechinchi yillarda yashab o'tgan? Olim demak 9-chi asrda yashab o'tgan, 824-chi yilda u kishi tavallud topganlar va shuni aytib o'tishimiz kerakki, manbalarda aytiladi. Termizning bu qishlog'ida tug'ilgan. Shu nuqtai nazardan aytish kerakki, hozirgi Surxondaryoning katta qismi Termiz viloyati deyilgan. Tarixan har doim demak Termiz viloyati deb kelingan. Bunga hozir shuning Sherobod tumani ham kirgan. Ha, Sherobod Surxondaryoning katta qismi. Surxondaryoning katta qismi Termiz viloyatiga kirgan va shuning uchun ham manbalarda ham, u kishini nisbalarida ham Al-Bug'iy at-Termiziy nisbasi keladi. Chunki bu qishlog'i shu yerda joylashgan, bu qishlog'i Termizning qishloqlaridan biri bo'lgan. U kishi shu yerda tavallud ham topganlar va demak vafot ham shu yerda, demak 894-yil shu yerda vafot ham etganlar. U kishining tug'ilgan yillari ham, vafot etgan davrlari ham aniq ana shu nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, biz Termiz tarixining bir yorqin namunasi sifatida aytishimiz kerak. Mana hozir endi Surxondaryo termini
bu 100 yıl bo'ldi. Yaqinda 100 yil bo'ladi. Shu Surxondaryo viloyati nomi, joy hudud nomi sifatida Surxondaryo deb ishlatishimiz, lekin tarixda albatta Termiz deb keliladi. Mana mahalliy aholi orasida katta Termiz ota nomi bilan yuritiladi. Albatta. Termiz tumanidagi Muhammad Hakim Termiziyni ham Termiz ota deyishadi. Termizda shakllangan ilmiy muhitda paydo bo'lgan olimlar bir olimning paydo bo'lishi, uning ilmiy ishlari o'z-o'zidan bo'lmaydi. Muhammad Hakim Termiziyni bir tomoni bor, ular u kishi shaharda o'zida tug'ilganlar. Lekin juda ko'p Termiziylar, jumladan Imom Termiziy yoki bo'lmasa boshqa Termiziylarni keltirishimiz mumkin, ular Termiz shahrida tug'ilmagan, balki Termiz viloyatida tug'ilgan. Shuning uchun ham Termiz viloyati, shuning uchun ham biz yuzlab Termiziylarni bilamiz. Bular butun Surxondaryoni, hozirgi Surxondaryoni farzandlari hisoblanadi. Kimdir Qumqo'rg'onda tug'ilganmi, kimdir Boysunda tug'ilganmi, bular o'zida Termiziy nisbasini olganlar. Va faqatgina 19-asrda, ya'ni 18-asrning oxiridan 19-asrning boshlaridan, demak, Termiziy nisbasining o'rniga, misol uchun, Boysunning nisbasini olganlar bor. Shunday nimalar borki, yoki bo'lmasa o'zi Boysundan bo'lib, u paytda Buxoro amirligiga kirganligi uchun, misol uchun mashhur nimalar bor, kalligraflar bor. Ular o'zi Boysundan bo'lsa ham, lekin Buxoro nisbasini olganlar. Va bu narsani ham biz yetkazishimiz kerak. Demak, Termiziy ekan, faqat Termiz shahri emas, balki butun Surxondaryo viloyatining bu allomalaridir bular. Imom Termiziy Imom Buxoriyning shogirdlaridan bo'lgan va hammaga ma'lum mashhur borki, o'zi ustoz bo'la turib, Imom Termiziyning o'ziga ta'sirini ustoz Imom Buxoriy tan olganlar. Bu hamma manbalarda keltirilgan narsa bo'lib, juda katta ahamiyatga ega. Chunki Imom Termiziyning o'zi ustozidan olib, yana o'zini, demak, o'sha demak asarlarini, o'zining fikrlarini ustoziga ham yetkazganlar. Haqiqatda, demak, bular endi bir hududdan chiqqan, bir-birini juda yaxshi bilgan, ustozlari bir bo'lgan, shogirdlari ham kerak bo'lsa bir bo'lgan insonlar bo'lganligi uchun albatta ular o'rtasidagi munosabat, ular o'rtasidagi bordi keldi, ular o'rtasidagi aloqa boshqa misol uchun allomalardan tubdan farq qiladi. Jaloliddin aka, mana hozir o'sha Imom Termiziy yodgorlik majmuasi haqida, Imom Termiziy maqbarasi haqida ma'lumotlarga ega bo'ldik. Keling, endi hozir suhbatimizni Imom Termiziyning merosi bilan davom ettirsak. Imom Termiziy merosi shu qadar kattaki, uni har qanday odamni aqlini shoshirib qo'yadi. U asrlar davomida o'rganib kelayotganiga qaramasdan, uning yangi-yangi tomonlari, yangi-yangi qirralari namoyon bo'lmoqda. Jumladan mustaqillik yillarida juda ko'p ishlar qilinishiga qaramasdan, biz shuna hozir amin bo'lmoqdamizki, hali qiladigan ishlarimiz 10 chandon ko'proqdir. Mana endi keyingi yillarda biz aytib o'tganmiz, Termizning Termiz Mavonnahridagi ilk islomiy markaz yoki bo'lmasa ma'naviyat va ma'rifat markazi sifatida aytib kelganmiz mustaqillik davr paytlarida. Lekin hozirgi paytda yangi tadqiqotchilarning yangi avlodi shakllanmoqdaki, ular nafaqat demak o'sha Imom Termiziy asarlarini tarjima qilish, balki Imom Termiziy asarlarining boshqa allomalarning asarlaridan farqi yoki bo'lmasa shunday bir jihatlarini kashf qilishmoqdaki, demak bu Imom Termiziyni o'rganishni yangi darajaga, sifat darajadan yangi yo'nalishga olib kirmoqda. Jumladan Termizda faoliyat ko'rsatgan Imom Termiziy markazining ilmiy xodimi Jo'rabek Jutmatov shogirdimiz Imom Termiziyni o'zbek tilidagi asarlarini nashr qilib, tarjima qilib, o'sha nashrlarga Imom Termiziyni biografiyasini o'zbek tilidagi eng mukammal biografiyasini kiritgan va demak, hozirgi paytda bu biografiya ustida juda katta ishlar qilinyapti. Sababi xorijda shunday kitoblar borki, 300dan ortiq betlik Imom Termiziyning biografiyalari bor. Va biz o'sha xorijiy olimlar bilan hamkorlikda, mana shu yosh olimlarimiz, demak, bu Marokkami, Arab mamlakatlarimi, boshqa joylardan, demak, manbalarni topib, Imom Termiziy faoliyati, o'sha biografiyasi, uning qilgan ishlari, uning ishlarini, demak, chuqurlab o'rganishlar yoki uni o'rganganlar to'g'risida ma'lumotlar qilib, yangi darajaga ko'tarib olib boryapti. Imom Termiziyning mana shu
merosi haqida so'zni o'sha shogirdimiz Jo'rabek Chutmatovga bersak maqsadga muvofiq deb bilaman. Biz ustoz Jalol aka Mirzayev bilan Imom Termiziy yodgorlik majmuasi haqida, Imom Termiziy maqbarasi haqida suhbatlashdik va bevosita ko'proq ma'lumotlarga ham ega bo'ldik. Keling endi hozir bizga Imom Termiziyning meros haqida bir ma'lumotlar berib o'tsangiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Imom Termiziy hazratlarining to'liq nomidan boshlasak menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Imom Termiziyning to'liq nomlari demak Muhammad ibn Iso, ibn Savra, ibn Musa, ibn Zahok, Sulamiy, Termiziy, Bug'iy hisoblanadi. Demak bu kishini Sulamiy nisbasi o'sha demak arab qabilalaridan biriga mansublikdi yoki qasam yo'li bilan yoki demak nasab jihatdan mansublikni bildirsa zarir atamalari umrlarining oxirida ko'zlari ojiz bo'lib qolganlari ma'nosida Bug'iy atamasi esa o'sha Termizning bu qishlog'iga nisbat berilishlar. Mana hozirgi demak biz turgan joy ham tarixda bu qishlog'i sifatida Termizning qishloqlaridan biri deb nomlanadi. Shu nuqtai nazardan bu kishi Termiziy Bug'iy ikkita nisba bilan nomlanganlar. Imom Termiziy albatta Imom Termiziy 824-yilda tug'ilganlar. Bu kishining demak 11 yoshlaridan boshlaboq hadis ilmiga qiziqqanlari to'g'risida manbalarda ma'lumotlar bor. U kishining o'sha ilk shayxlari vafot etganida u kishi 11 yoshda bo'lganliklari to'g'risida masalan ma'lumotlar keltiriladi yoki bizga ma'lum taxminan 849-yillarda bu kishi ilmiy safarlarga chiqqanlar. Demak ilm yo'lida, hadis ilmi demak yo'lida safar. Endi bilasizmi, o'sha paytlarda hadis ilmi toliblari albatta safarga chiqilardi. Hadis ilmi qoidalarida shunday joyi borki, bir olim o'zini yashab turgan joydagi hadislarni o'rganib bo'lgandan keyin albatta safar qilib, demak boshqa yurtlardan ham hadislar o'rganish kerak. Ya'ni o'zini yurtida olgan bilimi tashqaridan olgan bilimlar bilan mustahkamlanadi, asoslanadi. Ya'ni hadis ilmida shunday qoida borki, hech qachon olim bitta joyda yiqqan hadisi bilan cheklanib qolish mumkin emas. Chunki uning qanchalik asosga ega ekanligini boshqalari bilan solishtirgandagina demak xulosa qilishi mumkin. Shuning uchun ham Imom Termiziy va boshqa minglab deyishimiz mumkin muhaddislar, olimlar, tolib ilmlar demak hadis ilmi talabida boshqa yurtlarga safar qilgan. Endi Imom Termiziyning safarlarini oladigan bo'lsak, albatta mana qayerlarga safar qilgan u kishi? Iroq, Xoroson va Hijozga. Xoroson deganimiz hozirgi mana Afg'oniston, Eron va Tojikiston va Turkmanistonning bir qismi. Demak undan o'tib Iroq, Basra, Kufa kabi shaharlar va undan demak o'tib boradi o'sha Hijoz deganimiz Makka va Madina Arabiston yarim oroli tushuniladi. Va Imom Termiziyning demak Misr va Shomga borganligi to'g'risida ma'lumotlar yo'q. Misr va Shomga demak bevosita bormaganlar. Bilasizmi, Imom Termiziyni butun islom olamiga mashhur qilgan jihatlari bor-da. Jihatlari bor. Albatta bu to'g'rida juda uzoq so'z yuritish. Endi mana shu darajadagi olim bo'lib yetishishi uchun Imom Termiziyning o'sha asos deymiz, o'sha asosni qayerdan olgan? Mana bugungi kundagi tadqiqotlarimizda ko'rinayaptiki, Imom Termiziyning 8-ta Termiziy nisbasidagi ustozi bo'lgan. Biz bugun mana Imom Termiziy xalq ilmi tadqiqot markazida shunday tadqiqotlar olib boryapmizki, Termiz hadis maktabi degan tushunchani olib chiqdik va dissertatsion darajada isbotlab, demak, buni himoya qilib oxiriga yetkizdik. Ya'ni Termizda hadis maktabi bo'lgan. O'sha ilk islomiy shahar bo'ladigan bo'lsa, Mavaronnahrdagi Termiz, unda 7-ta taba tobein bo'lgan, undan keyin Termiziy nisbasidagi olimlar bevosita Imom Termiziyni o'ziga ustozlik qilgan 7 ta. Bular masalan nom-nom ham sanashimiz mumkin. Solih ibn Abdulloh Termiziy, Ahmad ibn Hasan Termiziy, Muhammad ibn Madduvah Termiziy va boshqalar. Demak, Imom Termiziy yoshligidan mana shu 8 ta Termiziydan hadis ilmi, fiqh ilmi, demak hadis roviylarga tegishli ilmlarni egallaganligini biz asarlardan bevosita kuzatyapmiz-da. Va demak Imom Termiziyni o'sha islom olamiga mashhur qilgan jihatlarini albatta shunday qayd etishimiz mumkinki, payg'ambar alayhissalom davridan boshlab hadislarni demak odamlarga yetkazish juda ulkan mas'uliyat va juda katta ilmiy salohiyat nuqtai nazaridan qo'yilganda, har kim har joyda hadis aytmagan unga haqqi ham bo'lmagan. Buni o'ziga xos shartlari bo'lgan. Muhaddislikni, hadis ilmini, mansublik, o'sha ilmga mansublikni o'ziga xos juda katta shartlari bo'lgan. Kerak bo'lsa,
muhaddis bo'lish uchun inson 10 yillab, 20 yillab izlanishiga to'g'ri kelgan. Hadislarni har bitta lafzini aniqlashtirish, uning har bitta roviyasining tarjimai holini o'rganib chiqish, mana shu kabi katta ilmlar talab qilingan hadis ilmi uchun-da. İmam Termiziy mana shu demak shartlarni o'zida jamlagan. Endi tasavvur qiling, minglab odamlar hadis ilmi bilan shug'ullandi va o'sha milodiy 9-asrga kelib hadis ilmi demak kitobat shakliga ko'chdi ko'proq. Kitobat shakliga ko'chdi chunki islom olami hududlari juda kengayib ketdi. Natijada musulmonlarga ularning demak hadislarga bo'lgan talabini qondirish uchun va ularning kundalik dini demak ehtiyojlarini demak kifoya qilish uchun o'sha narsaga hadis to'plamlariga ehtiyoj paydo bo'ldi. O'sha 9-asrda 800-yillardan keyin demak ko'plab hadis to'plamlari yozildi. Juda ko'plab, aytish mumkinki yuzlab yozildi. Lekin bilasizmi, eng qizig'i demak ummatning eng peshqadam olimlari, yetakchi olimlari ularning orasidan 6-tasini saralab olishdi. Demak butun xalq uchun demak bu ishonchli, qulay, ilmiy asoslangan, demak har taraflama demak talabga javob beradigan, har taraflama talabga javob beradigan 6-ta to'plamni tanlab olishdi. Bu nihoyatda katta ilmiy harakat edi. O'sha 6-ta to'plamni tanlab olish ham, 6-ta to'plamni yozish ham. O'sha 6-ta to'plam mana Imom Buxoriy kitobi birinchi o'rin, Imom Muslim, Imom Abu Dovud va Imom Termiziy kitobi ham mana shu inchinin mana shu asarlar orasiga kirdi. Imom Termiziy jahon ilm faniga qanday hissa qo'shgan? Endi buni bevosita o'sha jahonda katta-katta yirik-yirik davlatlarda Imom Termiziy bilan bog'liq bo'lgan madrasalar mavjud, Imom Termiziy bilan bog'liq bo'lgan masjidlar ham mavjud. Buni bular orqali bizda ham bo'ladi. Keling siz batafsilroq ma'lumot bering. Albatta, Imom Termiziy butun islomiy ilmlarga juda katta hissa qo'shgan. Buni bilasizmi, butun islom olamida taniqliligi u zotning kitoblari endi hadis ilmi toliblari bo'lsin, fiqh ilmi toliblari bo'lsin, tafsir ilmi, islomiy ilmlarni shug'ullanayotgan olimlar bo'lsin, ular uchun bir asosiy qo'llanmalardan birida. Buni sababi bilasizmi nimada? Mana Imom Termiziyning ijodiga chuqurroq biz kirib borganimizda shu narsaga guvoh bo'ldikki, u zot mana yuqorida aytib o'tganimizdek 6-ta demak hadis kitobining bittasining asoschisi, o'sha yozish darajasiga yetgan olim bo'ladigan bo'lsa, bundan tashqari ham Imom Termiziy islomiy ilm fanlariga juda katta hissa qo'shgan. Mana aniq misollar bilan tushuntirishimiz mumkinki, hadis ilmini qoidalari bor. Albatta. Qachon u sahih bo'ladi, qachon hadis zaif bo'ladi, qachon roviy demak masalan zaif sanalishi mumkin yoki u qachon ishonchli sanalishi mumkin, qachon hadis g'arib bo'ladi, buni qoidalari borda hadis ilmini. Mana shu qoidalarni tarixda birinchi bo'lib kim kitobat qilgan deb o'ylaysiz? Imom Termiziy hazratlari kitobat qilgan va o'zlarining demak Kitobul Ilal nomli asarlarida mana demak sunan asarlarining oxirida mana shu demak narsani kitobat shakliga keltirgan. Demak hadislarning illatlari, hadisda demak ikkita tarafdan illat bo'lishi mumkin. Birinchisi roviylaridagi illatlar, ikkinchisi roviylar tomonidan matnga qo'shiladigan qo'shimchalar bilan illat tushib qolishi mumkin hadisda. Hadis o'zida sof holida illat bo'lmaydi, lekin tashqi ta'sirlar natijasida unda illat vujudga keladi. Ana o'shalarning qoidalari to'g'risida, hadis ilmining qoidalari to'g'risida bu kishi ilk bor kitob yozgan. O'zlari kitoblarini boshida aytadiki, men nazar qildimki, ko'pchilik demak o'zigacha yozilmagan ilmlarni kitobat qildi va bularda hech kim imomlar, katta-katta olimlar ularga e'tiroz qilmadi. Ya'ni musulmonlar uchun manfaatli bo'ladigan ilmlarni yangi yo'nalish sifatida boshlab berish mumkinligiga men ishonch hosil qilganimdan keyin dedilar, mana shu kitoblarni yozdim dedilar. Va buni Samarqandda yozib tugatganlar, o'sha Idul Azho kuni 883-yilda. Bu to'g'rida ham ma'lumotlar bor. Yana Imom Termiziyni qo'shgan hissalari, demak, u zot birinchi bo'lib qiyosiy fiqhni boshlab berganlar. Ya'ni bu analitik deyish mumkin, o'sha tahliliy, analitik tahliliy yo'nalishda fiqhiy masalalarni bir-biriga solishtirib, demak, qaysi biri roji, qaysi ustun, qaysi demak qanday ma'noni bildiradi, demak, qaysi biri ummat uchun amal uchun olingan. Mana bu narsani demak Imom Termiziy fiqhul muqorin deydi buni hozirgi tilimizda, o'sha qiyosiy fiqh deydi, qiyosiy huquqshunoslik. Hozirgi terminologiya bilan aytadigan bo'lsak, qiyosiy huquqshunoslik ilmini birinchi bo'lib Imom Termiziy boshlab bergan. Yoki yana Imom Termiziy boshlab bergan narsalar ichida
o zotning sunan asarlarini demak tahlil yotadiki, bunda İmom Termiziy ilk bora hadis kitobining o'zida hadislarni sahih zaifga ajratib bergan. Bilasizmi? Bu ham o'z navbatida juda ham katta bir ilmiy yangilik bo'lgan o'zining davri uchun. Hozir kungacha ham yangilik. Undan keyin masalan boshqa imomlar Doraqutniy, Bag'dodda va boshqa Ibn Munzir kabi olimlar İmom Termiziyning bu uslubiga keyin ergashishgan. Hozir İmom Termiziyni nechta kitoblari bizgacha yetib kelgan? İmom Termiziyning bizgacha yetib kelgan kitoblari mana birinchi Al-Jome Al-Kabir, ikkinchi Ash-Shamoil Muhammadiyya kitobi bizgacha yetib kelgan. Uchinchisi As-Sahoba Tasmiyati Ashabi Rasulillah sallallohu alayhi vasallam. Demak, Payg'ambar alayhisalomning sahobalari haqida bu kitob bizgacha yetib kelgan va Ilalul Kabir kitoblari. Mana bu 4 ta asar bizga yetib kelgan. Bugun ularni o'zbek tiliga tarjima qilib, yoshlarga keng ommaga jalb qilish bo'yicha İmom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi xodimlari tomonidan qanday ishlar amalga oshirilyapti? Rahmat. Albatta, biz mana kushini kitobi Sahoba, ya'ni sahobalar ismlariga oid kitoblari tarjima qilindi o'zbek tiliga. Undan keyin mana İmom Termiziyning o'zining Al-Jome al-Kabir asarini hozir shunday asarlar borki, ularni shunday o'g'irib xalqqa berish mumkin emas. Mana shu narsani xalqimiz ham ko'pchilik tushunib olishi kerak. Tushunish kerak. Bu narsani yaxshi tushunishimiz kerak. Endi olimlar tushunadi bu narsani, lekin keng jamoatchiligimiz bu narsani yaxshi tushunib olishi kerak. Sabab masalan İmom Termiziyning demak biz Sunan asarini bevosita shunday tarjima qilib shunday xalqqa yetkazish buni imkoni yo'q. Sababiki uni izoh berish kerak, unga sharh berish kerak. İmom Termiziy muhaddis sifatida hadislarni, demak, o'z ishonchli sanagan hadislarni hadis kitobiga kiritgan. Lekin ularni biz bugun İmom-i Azam Hanafiylik mazhabi nuqtai nazaridan baholashimiz kerak. Biz bugun uni Maturidiylik aqidasini, mana ayrim hadislar borki, inson o'qiganda zehniga tushunchasi yaxshi o'rnashmaydi va chalkash xulosa berishi mumkin. Birinchi o'qiganimda olim odam tushunishi mumkin. Tushunib olish juda ham qiyin, mukammal. Endi hadislarni hammasini emas, ayrim hadislar borki, ularga albatta izoh kerak ularga. Masalan, birinchi dastlab o'qigan odam ularni har xil tushunishi mumkin. Mana shu nuqtai nazardan uni Maturidiylik aqidasi va Hanafiylik fiqh asosida uni sharh berish kerak. Sharh berish kerak. Mana bugungi kunda biz demak 3 yildini hozir nashrga tayyorlab bo'ldik. Hanafiylik va Maturidiylik nuqtai nazaridan sharhlangan İmom Termiziyning asarlari tarjimasi 10 jildda tayyor bo'lgan. 10 jildda tayyor, hozir buni tayyorlash ishlari amalga oshirilyapti. Bugungi kunda mana 3 jildi tayyor holga keltirilgan. Mana shu 3 jildni demak biz demak Hanafiylik va Maturidiylik talqinlari asosida nashrga tayyorladik. Bunu demek İmom Termiziy Xalq ilmi tadqiqot markazining ilmiy xodimlari Hamidulla Aminov, demek Mastxon Ismoilov kabi tadqiqotchilarimiz boshchiligida bu narsa bo'ldi. Mana endi bizni xalqimizni qo'liga mukammal sharhlangan, o'sha asoslangan, tushunarsiz joyi yo'q tarzda o'sha bizning asriy kelayotgan islomiy an'analarimizga mos tarzda xalqimizga mana yetkazilish arafasida turibdi mana shu asarlar. İmom Termiziy majmuasida, yodgorlik majmuasida aynan İmom Termiziy kutubxonasi ham tashkil etilgan, adashmasam. Shunday. Keling, hozir suhbatimizni o'sha yerda davom ettirsak-da, yurdagi kitoblar borasida ham ma'lumotlar berib o'tsangiz. Rahmat. Mana hozir biz İmom Termiziy yodgorlik majmuasida joylashgan İmom Termiziy kutubxonasida turibmiz. Bu yerda ko'plab adabiyotlar bor, ko'plab kitoblar bor. Masjid, konferensiyalar zali va kutubxona birlashgan joyda turibmiz. Bu o'ziga xos bir ramziy ma'nosi bor. Buni alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak, chunki bilasizmi, jahon tajribasida kuzatiladiki, mana oxirgi yillarda ayniqsa umuman tarixda ham kuzatilgan narsa. Masjidlar yonida albatta kutubxonalar bo'lishi kerak. Chunki ilm va ibodat birikkan joydagina taraqqiyot bo'ladi. Albatta. Mana bu ramziy ma'noga, demak, amal qilingan holda ushbu majmuada mana qo'shni joyda masjid va bu yerda kutubxona va to'g'rimizda, demak, konferensiyalar zali tashkil qilingan. Albatta bu yerda İmom Termiziy, demak,
merosiga oid tarjima bo'lgan asarlar keltirib qo'yiladi va demak kitobxonlar foydalanishlari mumkin bo'ladi. Albatta mana yuqorida suhbatimizda aytib o'tganimdek, o'sha hadis ilmi qoidalari bo'yicha yozilgan ilk asar Imom Termiziy qalamiga mansub deb aytib o'tdik. Ana shu asar bilan mana tanishishimiz mumkin ushbu kutubxonamizda mana Kitobul Ilal mana Abu Iso Termiziyning ushbu asari demak hadisshunoslik ilmi qoidalari bo'yicha bizga yetib kelgan ilk asar bo'lib hisoblanadi. Bu Imom Termiziy xalqaro mutadqod markazi tarafından tercüme kılınıp, çöp kılındı İmam Termiziy'in hayat icadı koyduğu eserlerinden bir gelikti. Elbette bana şu bilen bir ge, bana yakında İmam Abu Iso Termiziy'in namını şu eserimize naşırdan çıktı. Bir de İmam Termiziy hakkındaki en dastlabki ve muhim malumatlar uğruna oldu. Ve İmam Termiziy'in icadının içige kırışke ham, yani içki mazmur muhiyatıge kırışke ham, özge hos bir hareket kılındı. Mana jumladan birinchi marta Imom Termiziyning Al-Jomi asarining to'liq nomi aniqlashtirildi. Bu Al-Jomi Al-Muxtasar minas Sunan an Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam va al-ma'rifati sahih va al-ma'lum va ma alayhi amal. Ya'ni buni tarjimasi Payg'ambar alayhissalomning sunnatlari borasida muxtasar to'plam va uning sahih va illatlarining tanib olinishi va unga amal qilinadigan hadislar to'plam, bilasizmi? İmom Termiziyning mana shu kitobining nomidan ham u kishining islom ilm faniga qo'shgan hissasi ko'rinib turibdi. Birinchidan, u kishi aytayaptilarki, demak, hadislarning nafaqat sahihini, balki illatlarini ham aniqlashtirish, ya'ni zaif va boshqa turlarini ham aniqlashtirishga hissasini qo'yish. Ya'ni bu islom olamida mutlaqo yangi yo'nalish edi. Masalan, Imom Buxoriy va Muslim faqat sahih hadislarga e'tibor qaratgan bo'lsa, Imom Termiziy endi zaif hadislarga ham amal, demak, e'tiborini qaratdi va ularni saraladi. Qaysi zaif demak olish mumkin, qaysi zaif hadisni, qaysi zaif hadisni olish mumkin emas. Mana shu kabi juda katta bir ilmiy harakatni boshlab berdi. Va nafaqat sahih balki zaif hadislarni ham tarixda birinchi bo'lib tekshirish va ularni islom ummati qanday amal qilganligini yoritish va kitobning oxirgi qismi va ma alayhi amal, ya'ni unga amal qilinuvchi hadislar. Ya'ni Imom Termiziy birinchi marta demak, butun islom olamida amal qilinuvchi, ya'ni faqihlar, huquqshunoslar musulmonlarning hayoti, ibodati uchun, amal uchun olgan hadislarni bir joyda jamladi birinchi bo'lib. Chunki islom olamida shunday hadislar bor-ku, ular amal uchun olinmaydi. Ular ma'lum bir holat yuzasidan aytilgan, ma'lum bir vaziyat taqozosiga ko'ra payg'ambar alayhissalom tomonidan aytilgan va ular faqat hadis sifatida qabul qilinadi. Lekin amaliyotga ko'chgan hadislar, butun payg'ambar alayhissalom butun islom ummati amal qilishi zaruriyligi nuqtai nazaridan aytgan hadislarni Imom Termiziy mana tarixda birinchi marta alohida kitob holida jamlagan. Bilasizmi, bu ham juda katta ilmiy harakat. Va Imom Termiziyning yana bitta islom olamiga qo'shgan, islom olamini butun musulmonlarga foyda beradigan va xizmat qiladigan kitoblardan bittasi. Biz hech Imom Termiziy haqida gapirganda to'xtalib o'tmasligimizning imkoni yo'q bo'lgan narsa bu Shamoil Muhammadiy kitobi. Bilasizmi, bu o'ziga xos bir obida, o'ziga xos bir nima deymiz endi, ensiklopediya desak ham bo'ladi. Biz aynan Shamoil Muhammadiy asarini Muhammad alayhissalomga qo'yilgan ramziy ma'noda o'sha qabul qilishimiz mumkin va bu islom olam buni shunday qabul qilgan. Bu yerda so'z bilan tasvir ketadi. Imom Termiziyning Shamoil Muhammadiy asarida albatta nafaqat payg'ambar alayhissalomning tashqi siyratlari so'z bilan tasvirlangan, balki ichki va tashqi sifatlarini o'zida jamlagan kitob va bizgacha yetib kelgan eng qadimgi asar mana shu hisoblanadi. Juda ham unikal narsa. O'zi risola juda katta emas. 400 atrofida hadis o'zicha bo'lgan, lekin o'sha boblarning tartiblanishi, o'sha tasvirning va o'sha ma'lum bir mavzuga doir demak rivoyat va hadislarning bir joyga yig'ilishi nuqtai nazaridan nihoyatda bir o'ziga xos takrorlanmas bebaho asarga aylangan. Bu bugungi kunda aytilayotgan fikrlar emas. Bu tarixdan e'tirof etib kelinayotgan narsa. Masalan, olimlardan bittasi Aliul Qori Hanafiy mazhabining mashhur olimi aytadiki, Shamoil Muhammadiy kitobi bu demak İslam ummatiga berilgan ilohiy inom deydi. Bilasizmi? Ilohiy mavhiba, inom deb baholagan. Bu kitob deydi, sharq va g'arbda, islom olamining sharq va g'arbida qanot yozib uchdi deydi.
Ve bugün kunda biz ilmiy xulosamiz ochiq oydinki Shamoil Muhammadiyaning demak qiymati hech qaysi jihatdan u kishining Al-Jomiyul Kabir asaridan kam emas. Xullas Muhammad alayhisalomning mana shu tarzdagi siyratini yetkazish termizlik olimga nasib qilgani bilasizmi? Bu alohida faxr. Va mana shu narsa termizlik olimga nasib qilgani va mana shu narsa termizda yozilgani bilasizmi? Juda katta sharaf. Chunki manbalarimizga ko'ra Imom Termiziy 864-yillar va undan oldin vaqtlarda yurtiga qaytib kelgan. Va o'sha islom olamida yiqqan bilimlarini bevosita endi Termizda tarqatib, mana shu yerda shogirdlar yetishtirib va manbalarda aniq ma'lumotlar keladiki, demak, boshqa yurtning olimlari Imom Termiziydan ilm o'rganish uchun mana shu joyga Termizga kelgan. Masalan, Abulabbos Mahbubiy Marvaziy Imom Termiziy Al-Jomiy kitobini rivoyat qiluvchi inson 20 yoshlarida taxminan Termizga safar qilib Imom Termiziyning huzurida o'sha kitobni o'qigani ma'lum. Yoki demak biz bitta narsaga guvoh bo'lyapmizki, Imom Termiziy demak asarlarini shu yiqqan tajribalari asosida yurtimizda va safarda yiqqan tajribalari asosida va yurtiga qaytib kelgandan keyin demak mana shu kitoblarini yozgan. Bugungi kunda Imom Termiziyning kitoblari qaysi davlatlarda uchraydi? Mana Imom Termiziyning bilasizmi, bizgacha yetib kelgan asarlarining bari tadqiq qilinib chop qilingan. Bitta narsani ta'kidlab o'tsam bo'ladiki, Imom Termiziyning Al-Jomi al-Kabir asari o'z bobida ilmiylik nuqtai nazaridan kutubistda, ya'ni 6 hadis kitobining ichida birinchi o'rinda turadi. 300 dan oshiq ilmiy istiloh ishlatilgan, 300 dan oshiq. Juda ham ilmiy, demak, hamma olimlar uchun qo'llanma sifatida ishlaydigan kitobda. Buning mukammal nashri bugungi kungacha tayyorlanishi kun tartibida turibdi. Mukammal nashr tayyorlanishi, bilasizmi? Chunki ilmiy asar, istilohlari har xil, 300 dan oshiq ilmiy istiloh ishlatilgan. Uni demak, nusxalari har xil, ularni solishtirib mukammal nashrini amalga oshirish bugungi kungacha dolzarb hisoblanib kelyapti. Mana misol uchun aytishimiz mumkin, zamonamizning eng mashhur muhaddislaridan biri islom olamidagi hozirgi kundagi Muhammad Avvoma hazratlari yaqinda mana Ibn Xaldun, Turkiyaning Ibn Xaldun universitetidan shartnoma imzoladiki, bunda Imom Termiziyning asarini, shu mukammal nashrini demak yuziga chiqarish. Jomiyul Kabir hadis 4000 ga yaqin hadis o'z ichiga olgan asar. Va barcha o'sha bilasizmi, bu yerda faqat hadis emasda, hadisda sharhlari bor, uni demak ilmiy istilohlar hammasini mukammal nashrga tayyorlash, uni solishtirma aliklar asosida, nusxalar asosida bu masala qo'yilyapti. Jahon ilm fani nuqtai nazaridan o'nlab doktorlik ishlari bor. Imom Termiziyning merosi haqida minglab kitoblar bor. Va hatto mana Shamoil Muhammadiy kitobi ustozimiz Ubaydul Vattomni doim aytardilar, shu Guinness rekordlar kitobiga kirgan, qayta-qayta nashr qilinish bo'yicha. Markaz tomonidan endi biz mana Imom Termiziyning hayoti va merosi bo'yicha onlayn konferensiyalar o'tkazyapmiz. Masalan, yaqinda ham Shayx Muhammad Avvomani shogirdlaridan biri vatandoshimiz Muhammad Odil Hamidov bilan Imom Termiziyning Sunan asarining Hanafiylik talqinlari degan mavzuda nihoyatda bir dolzarb ilmiy amaliy anjuman o'tkazdik. Unda o'sha Al-Jomiyul Kabirni Hanafiylik nuqtai nazaridan baholash va bunda Hindiston ulamolari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar va bizga o'sha kitoblarni markazimizga keltirish chora-tadbirlari kabilar ko'rildi. Va mana yuqorida aytib o'tganimdek, mana 3 tomlik, hozir 10 tomda tayyorlash rejalashtirilgan, mana hozir 3 tomi tayyor bo'ldi. Al-Jomiyul Kabirning o'sha Hanafi va Maturidiylik talqinlari bilan xalqimizga taqdim etish mana 3 tomi nashrga tayyor bo'ldi. Har bir tomi 400 betdan 10 tomlik tayyorlash rejalashtirilgan, 3 tomi nashrga tayyor bo'ldi. Demak, nashr arafasida turibdi. Mana hozir Imom Termiziy merosi haqida suhbatlashyapmiz, bevosita ma'lumotga ham ega bo'lyapmiz. Keling, shu o'rinda yana bir tomoshabinlarimiz uchun qiziq Imom Termiziyning hayoti haqida batafsilroq ma'lumot. Albatta, bu masala ham barcha xalqimiz, keng jamoatchiligimizga juda bir qiziq masalalardan biri hisoblanadi. Abu Iso Termiziyning qarindoshlari to'g'risida, demak, farzandlari yoki oilalari to'g'risida ma'lumotlar deyarli qolmagan, ayrim qaydlar mavjud. Masalan, Hakim Termiziyning shogirdi Abu Bakr Varroq Termiziy bo'lgan va Alisher Navoiy, Abdurahmon Jomiy, Abdulla Ansoriy kabi mashhur olimlar aytadiki, Abu Bakr Varroq Termiziy Abu Iso Termiziyning tog'oyisi edi, tog'asi edi deydi. Ya'ni Abu Iso Termiziyning tog'asi bo'lgan Abu Bakr Varroq Termiziy Hakim Termiziyga shogird bo'lgan. Mana shu narsa ma'lum, qarindosh urug'chilik nuqtai nazaridan.
Yana şu narsala malum ki Abu İso Termiziy o'sha safarlari davomida bir istaliklarni bizgacha yetib kelgan. Safarlar davomida aytgan istaliklar bizgacha yetib kelgan. Masalan, bir gal o'zot o'sha safarda bu yurgan paytlarida o'sha bir shayxni ko'rib qoldim, undan hadis yozish uchun bordim, lekin qog'ozlarim qolib ketgan ekan dedi. Ko'rsam dedi, solishtirib turmoqchi edim. O'shanda dedi men qo'limni qimirlatib turdim, yozayotganday bo'lib dedi. Endi olimga odob saqlagan holda-da. O'shanda nega yozmayapsan deb aytdi shayx dedi. Lekin men aytdim ki dedi, men hozir sizga hamma aytgan hadislaringizni yoddan qaytarib aytib berishim mumkin deb aytib berdim dedi. Hamma shu hozir aytgan hadisini, juda ko'plab hadislarini shu majlisning o'zida o'sha shayxga, olimga qaytarib aytib bergan. O'shanda ishonmadi dedi. Sen tayyorlanib kelgansan dedi. O'shanda hech kimga aytmagan hadislaringizdan aytding deganimda o'sha ularda ham qaytarib aytib berdim dedi. O'shanda aytdiki dedi, senga o'xshash odamni men ko'rmaganman deb aytdi dedi. Ya'ni xotira hafsi juda kuchli bo'lgan. Endi ta'kidlab aytyapmizki, shu xotira bu yerda birlamchi o'rin emas, bilasizmi? Chunki inson bir narsaga qiziqsa, o'sha narsaga butun vujudi bilan yo'naladi, butun vujudi bilan beriladi. Gap mana shu yerda. Xotira o'shanda kuchli bo'ladi. Ya'ni qiziqqan narsangizga qanchalik, demak, munosabatda bo'lyapsiz. Hadis ilmiga bo'lgan qiziqishlar shu darajada baland bo'lganki, eshitgan zahoti u narsa u kishini yodida qolgan. Va Imom Termiziyda yana hayotiga oid narsalar, masalan, Samarqandga borganligi to'g'risida ma'lumot bor. Chunki o'sha Kitobul Ilalni Samarqandda yozib tugatgan, bevosita bo'yini ko'rsatgan kitobimizda. Yoki u zotning Buxoroga ham kirdi deydi. Hadis o'rganib kirdi deydi. Yoki shoshdan ham shogirdlari bor va Imom Termiziyning eng ko'p shogirdlari Nasafdan. Mana hayotlariga doir chizgilarda aytadiki, Abdul Mo'min ibn Xalaf Nasafiy degan olim aytadiki, men yosh bola edim. Hovlida o'ynab yurardim, Imom Termiziy bizning hovlimizda o'sha o'zlarining Al-Jomiyul Kabir kitoblarini o'qidi va u kishiga yoki o'qib berildi. Arz qilindi. Ya'ni o'sha ilgarilari kitoblar bilasizmi? Qanday yo'l bilan tarqalgan? Rivoyat yo'li bilan tarqalgan. Masalan, men sizga rivoyat qilib beraman kitobni. Siz endi har kimga emas, biz juda bir yetuk shogirdi bo'ladigan bo'lsa, ijoza berish marosimi bo'ladi. Masalan, kitobni men sizga bermayman-da, lekin aytib beraman yoki siz menga aytib berasiz yoddan. Demak, siz o'sha kitobni egasi hisoblanasiz va ustoz tarafidan, o'sha kitob egasi tarafidan ikkinchi odamga ijoza berilgan. Ya'ni siz o'sha kitobni ruxsat berilgan, siz o'sha keyingi odamga yetkazish mumkin. O'shanday yo'l bilan bizgacha kitoblar yetib kelgan va o'shanday odamlar kitoblarni yozgan. Bu juda unikal hodisa islom tarixidagi. Mana Nasafda bo'lgani, demak, Buxoro va Samarqandda safarda yurganlari to'g'risida ma'lumotlar bor. Shogirdlarida ham eng ko'p Nasafiylar. 10ga yaqin yo 10dan oshiq Nasaflik shogirdlari bo'lgan Imom Termiziyda. Olimlarning, islom olimlarining hayotiga oid eng katta manbalar bularning o'lmas asarlari hisoblanadi. Biz u insonlarni ma'lum bir hayotiy chizgilari orqali emas, balki asarlarini o'qish orqali ko'ramiz kim ekanligini. Qay darajada olim bo'lganligini. Uni kerak bo'lsa, tashqi nima deydi, o'sha ichki siyratini, boshqalarini biz ularning kitoblari orqali ko'ramiz. Mana biz yuqorida hozir Jalol aka ustoz bilan gaplashdik, suhbatlashdik. Bevosita Imom Buxoriy, Imom Termiziyning ustozi ekanliklarini ham qayd etib o'tdilar. Endi shu o'rinda savol tug'iladi-da, yana qanday ustozlari bo'lgan Imom Termiziy? Albatta, mana bu ham to'g'ri savolni o'rtaga qo'ydingiz. Imom Termiziyni jami ustozlarini hisoblab chiqishga olimlar, demak, bel bog'lashgan. Hamma ustozlar. Mana uni qanday hisoblaydi, bilasizmi? Mana Imom Termiziyning Ilalul Kabir kitobi bor, Jomiyul Kabir kitobi bor. O'sha kitoblaridagi bevosita menga faloncha hadis aytdi degan odamlar o'sha kishining ustozlari hisoblanadi. Bu demak, ilmiy tilda shayxi deyiladi, shayx deyiladi. Shayxi, masalan, Imom Termiziyning shayxlari, ya'ni ustozlar. Buning jami sanog'i 224 ta bo'lgan. Ko'ryapsizmi? 224. Ya'ni endi yana bitta narsaga e'tibor qarataman. Imom Termiziy o'zini hayotida 224 kishini ko'rdi degani emas bu. Mingdan oshiq kishini ko'rgan, balkim. Lekin 224 tasidan ilm olish darajasi yetarli hisoblangan 224 tasini. Undan ilm olsa bo'ladi deb hisoblangan odamlari 224 ta. Mana hozir ustozlar 224 ta deyapsiz. Bevosita ustozlardan bittasi Imom Buxoriy. Imom Buxoriy hazrati.
İmom Buxoriy hazratlarining o'sha bir merosida yoki kitoblarda, adabiyotlarda, yozma manbalarida İmom Termiziy haqida qanday ma'lumotlar bor? Albatta, İmom Buxoriyning eng mashhur gapi, bilasizmi nima? O'sha aytganlarki, "Man tafa'tu bik aktar mimman tafa'ta bi." Ya'ni bu arab tilini o'giradigan bo'lsak, sen mendan olgan foydangdan ko'ra men sendan ko'proq foyda oldim degan. Bilasizmi? Ustozning ilmini charxlaydigan kishi kim bo'ladi? Yetuk shogird bo'ladi. Qachonki shogird yetuk bo'lsa, demak, ilm fanning ko'p qirralarini egallab, demak, o'sha qiziqadigan bo'lsa, ustozini savollar bilan, ustozini o'sha bevosita muloqot jarayonida ustozining ilmini yanada yuksak darajaga ko'tarib oladi. Va shunday narsalar, xabarlar ham borki, İmom Termiziy ayrim hollarda o'zi mustaqil hukm haligi fikr yuritgan. İmom Buxoriydan mustaqil fikr yuritgan holatlari bor. Demak, ko'ryapmizki, bularning ustoz-shogirdlik an'analari juda ham qalin bo'lgan va Nishopurda 5 yil davomida bular birga yashashgan. Mana ustozlarimiz Ubaydulla Uvatov va boshqa katta-katta tadqiqotchilarimiz shu manbalardan ko'rib shu xulosaga ham kelishgan. Mana 860-yillar atrofida 64-yilgachadir balkim. Mana shu atrofda İmom Buxoriy, İmom Muslim, İmom Termiziy kabi olimlar Nishopurda bir vaqtda birga yashashgan. Mana masalan İmom Termiziyning Al-Ilalul Kabir kitobi bor. Hozirgacha o'zbek tiliga tarjima qilinmagan. Endi harakatini olib boryapmiz. Mana shu asarida bilasizmi, İmom Buxoriyning juda ko'p fikrlari mana shu asarda qayd qilingan. Bu asar İmom Buxoriyning ilmini bizgacha yetkazib kelayotgan kitoblardan bittasi manbasi hisoblanadi. Ilalul Kabir. Men Muhammad ibn Ismoildan buni so'radim, Muhammad ibn Ismoildan uni so'radim deb javoblarini mana bunday dedi deb yozib ketgan. Ko'ryapsizmi, ustoz shogirdlik ananalar asosida kitoblar vujudga kelgan. İmom Termiziyning merosini o'rganish bo'yicha kelajakda qanday rejalar bor? İmom Termiziyni, demak, yuqorida aytib o'tganimizdek, o'nlab doktorlik ishlari, boshqa katta-katta kitoblar yozilgan İmom Termiziy haqida. Endi bugungi kunda bilasizmi, aniq rejalarimizga to'xtaladigan bo'lsak, İmom Termiziy meros ustida dissertatsion tadqiqotlarni boshlash rejamiz bor. Bu kishi masalan fiqh ilmida tutgan o'rni degan masalada masalan, yoki yuqorida aytganimdek o'sha 10 jildlik İmom Termiziyning Al-Jomiyul Kabir asarining Hanafilik va Maturidiylik talqinini, demak, yakunlash niyati o'zi birlamchi vazifa sifatida turdi va o'sha Al-Jomiyul Kabirning boshqa sharhlari ham bor islom olamida. Mana ayniqsa zamonaviy hozir olimlar tomonidan yozilayotgan sharhlari bor, o'sha Hanafilik bo'yicha ular bilan ham, demak, biz jiddiy shug'ullanish hozir demak kun tartibimizga qo'yilgan va o'sha yuqorida aytganimizda İmom Termiziyning Shamoil Muhammadiya asari eng bir islom olamidagi nihoyatda yuksak darajada qadrlanadigan asar. Buning ham katta-katta sharhlari bor bugungi kunda. O'sha tarixda yozilgan masalan Hanafilik yo'nalishidagi mashhur olimlardan biri Aliyul Qori tomonidan yozilgan 17-asr, 16-17-asrga oid sharhi bor. Yoki Abdurahmon Munoviy tarafidan, u ham 16-17-asrlarda yashab o'tgan alloma, uni Shamoil Muhammadiyaga sharhi bor. Biz endi nafaqat İmom Termiziy kitoblarining matniga, balki ularning ma'no dalolatlari, ya'ni sharhlariga ham e'tibor qaratgan holda kerak bo'lsa, shu birinchi navbatda akademik nashrlarni amalga oshirish, ikkinchi navbatda buni, demak, o'quv qo'llanmalar shaklida, demak, xalqimizga yetkazish yoki oddiy ommabop tillarda xalqimizga yetkazish ishlarini mana rejalashtirib turibmiz. Albatta, bu bilasizmi, İmom Termiziy merosi shunday bir katta bir jihatlarni, ilmlarni qamrab oladiki, bu to'g'rida kerak bo'lsa 10 yillar mobaynida va eng bir ahamiyatli tarafi 100 yillar mobaynida tadqiqotlar olib borsa bo'ladigan meros. Mana shu darajadagi meros. Chunki 4000 ta hadis bo'ladigan bo'lsa İmom Termiziyning asari, buni har bitta hadisini o'zi bir olam, bir dunyo. Shamoil Muhammadiya asarini o'zi bir dunyo, uni Ilalul Kabir asarini o'zi bir dunyo. Bularni masalan bitta misol keltiraman. Mana Ilalul Sagir asari bor İmom Termiziyning, o'sha buni ko'rganmiz kitobi Ilal. Kichkina risola, lekin islom olamida birinchi bor hadis ilmini yozma shaklda boshlab bergan risola. Mana shu asarni Ibn Rajab Hanbali degan olim 11-asrlarda sharhla, bilasizmi? Uni bugungi kundagi izohlar bilan 1000 betga yaqinlashib qolgan. Mana kichkina risolani sharhi o'z ichida, chunki ilgarigi olimlar juda ulkan ilmlarni kichkina risollarga joylash malakasiga ega bo'lgan. Ular shu darajada ilmda yetuk shaxslar bo'lganda
Çünkü de bana 1000 betge yakınlaşıyordu. Küçükken Risale, şarhları bulan, izahları bulan da. Demek bundan görüp ötemiz ki İmam Tirmizi'nin mirasını biz gelecekte o zaman hadişnaslık maktabı sıfatı da urganış. Bana Moronahır maktabı sıfatı da yok ki onun için cahon hadis maktabları gibi münasebetleri noktayı nazarına urganış. Ve bana şu demek İmam Tirmizi'nin şahsiyatının türlü kırarlarını özümüz için keşfetiş masalası da tatkotlan devam ettirdi. Şimdi bir tarafı var ki bugün günde cahon olumlarını fikir için. Aynen İmam Tirmizi Halka İlmi Tatkot Merkezi bu boyunca cahon mıkıyası da yetakçı ilmi muhassasalardan biri buluş gerek. İmam Tirmizi mirasını urganış boyunca. Bilas mı? Bunun için bizde Arap dili mütehassisliği boyunca ve başka ilimler boyunca, fikh ilmi boyunca, akide ilmi bana bu sahalardaki yetuk olumlar demek ki buluşu talep ettiler. Bugün günde merkezimizde bana o'sha darajadagi olimlarni shakllanishi, o'sha yetishtirishi, yetishib chiqishi nuqtai nazaridan ham ishlar boshlangan va bu bo'yicha biz albatta birlamchi vazifa sifatida ishlashda davom etamiz. O'ylaymizki, amalga oshirilayotgan bu kabi ishlar, ilmiy izlanishlar albatta yoshlarning Imom Termiziy va Termiziylarning ilmiy merosiga bo'lgan qiziqishini yanada oshiradi. Mazmunli suhbatingiz va qimmatli ma'lumotlaringiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hurmatli teletomoshabinlar, shuning bilan Moziyga sayohat ko'rsatuvimizning navbatdagi soni o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.